NATO bosh kotibining YouTube ko'rsatuviga katta ehtimol bilan rus hakerlari hujum qildi va unda Putinning nutqini ko'rsatishdi. Shundan so'ng ko'rsatuv darhol to'xtatilgan. Hamma buni eslab qolishini istayman. Lugansk, Donetsk, Zaporojye va Kherson viloyatlarida yashovchi odamlar bizning fuqarolarimizga aylanishadi. Abadiyga. Bu haqida Putin o'z nutqida aytib o'tdi. Donetskning barcha aholisi, shu jumladan ozod qilingan hududlardan kelganlar ham bir necha oy ichida Rossiya pasportlarini olishlari kerak, dedi TASS muxbiriga. Donetsk xalq kengashi deputatlari Yelena Shishkina. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va videoga like bosish esdan chiqmasin. Sezib turganingizdek, Rossiya Ukrainaning 4ta hududini bosib olib, Rossiyaga yangi 4ta hudud qo'shib qo'ydi. Rossiya xaritasi endi shunday ko'rinishda bo'ladi. Bugungi kunda Ukraina 109000 kvadrat kilometr hududini yo'qotdi. Endi esa Putin Ukrainani jangovar harakatlarni zudlik bilan to'xtatib, muzokaralar stoliga qaytishga chaqirdi. Ammo referendum natijalari muhokama qilinmasligi kerak. Putinning bayonotidan ko'p o'tmay esa Ukraina prezidenti Zelenskiy bugunoq tezlashtirilgan tarzda NATOga qo'shilish uchun arizasini jonli efirda rasmiylashtirdi. Bundan tashqari u Putin hokimiyatdan ketmagunicha Rossiya bilan hech qanday muzokara o'tkazmasligini ma'lum qildi. AQSh esa Ukrainaga barcha hududlarni qaytarish uchun qurol beradi. Bu haqda Biden aytdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, Oliy Rada spikeri Ruslan Stefanchuk va Ukraina bosh vaziri Denis Shmyhal Ukrainaning NATOga a'zo bo'lish jarayonini tezlashtirish bo'yicha arizani imzoladilar. Bu degani do'stlar, endi urush NATO ham aralashishi aniq. Agar Ukraina NATOga a'zo bo'lsa, Rossiya Federatsiyasi tarkibiga 4ta hududning kiritilishi NATOga qarshi tajovuzni anglatadi va 5-chi moddaga ko'ra NATO davlatlari urushga kirishga majburdir. NATO rahbari Stoltenberg va BMT bosh kotibi Guterschild bu haqida misli ko'rilmagan bayonotlar bilan chiqishadi. Ammo do'stlar, shu joyga e'tibor qiling. NATO Ukrainani unga qo'shilish so'rovnomasini rad etdi. Lugansk va Donetsk, Kherson hali ham Ukrainaniki. Barcha demokratik davlatlar NATOga a'zo bo'lishi mumkin, lekin ayni paytda Ukrainani qo'sha olmaymiz, degan NATO. Shu joyda sizni miyangizga qanday fikr keldi? NATO Rossiyadan qo'rqyapti degan fikr bo'lsa, ikkimiz bir xil o'ylabmiz. Rossiyadan O'zbekistonga qaytmoqchi bo'lganlar diqqatiga, Rossiyada biletlar qimmatlashdi va O'zbekistonga kelish qiyinlashib bormoqda. Sizga esa Moskvadan Toshkentga qatnovchi avtobuslarni taklif qilamiz. Ishonchli, halol va eng muhimi tezkor, qulay sharoitli avtobusda dam olib ketishga nima yetsin? Birinchi qo'ldan biletlarni olish uchun ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qiling. Bu orada esa Qozog'iston va Rossiya bilan chegara hududlariga qo'shimcha kuchlar joylashtirilmoqda. Qo'shimcha kuch ularning joylashtirilishiga rossiyaliklarning noqonuniy chegarani kesib o'tishlari sabab bo'lib ko'rsatilmoqda. O'zbekistonda qolgan rossiyaliklar majburan deportatsiya qilinmasligi haqida xabar berildi. O'zbekistonga kelayotgan rossiyaliklar soni bir necha barobar oshgani bo'yicha bayonot berildi. Unga ko'ra, huquqbuzarlik sodir qilmagan xorijiy davlatlar fuqarolari majburiy deportatsiya qilinmaydi. Ushbu videolarda Markaziy Osiyolik migrantlarni harbiy safarbarlik doirasida yaqinlari bilan xayrlashayotganini ko'ryapsiz. AQSh 4ta subyektning qo'shilishi munosabati bilan Rossiya Federatsiyasiga qarshi sanksiyalar qo'llashni kuchaytirishini e'lon qildi. Yevropa Ittifoqi yangi hududlarni Rossiya tarkibiga qo'shilishi bilan referendum natijalarini hech qachon tan olmasligini aytib, boshqa davlatlarni ularni qoralashga chaqirdi. Bu hech qanday kino yoki serial yoki tush emas. Bu siz va mening atrofimda bo'lib turgan voqealar. Xullas do'stlar, bugungi videodagi voqealar haqida sizning fikringiz qanday? Albatta kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va videoga like bosish esdan chiqmasin.